Assalomu alaykum. Men Dilnoza, Avisenna xalqaro kasalxonasida chet ellik bemorlar menejeriman. Bizning shifoxonamiz Istanbul markazida joylashgan bo'lib, zamonaviy infratuzilma va tajribali shifokorlar jamoasi bilan sog'liqni saqlash sohasida yetakchi markazlardan biridir. Bugungacha minglab muvaffaqiyatli davolashlar amalga oshirildi va bemorlarimizning 98% xizmatimizdan mamnun. Dunyoning turli davlatlaridan kelgan bemorlarimizga nafaqat davolash, balki xavfsiz, toza va qulay tibbiy xizmat taqdim etamiz. Birinchi aloqa bosqichidan boshlab barcha ehtiyojlaringizni rejalashtirib, siz uchun eng mos davolash usullarini mutaxassis shifokorlarimiz bilan birgalikda ta'minlaymiz. Istanbulga kelganingizda sizni kutib olamiz va aeroport transferi, mehmonxona hamda shifoxona jarayonini to'liq tashkil qilamiz. Tozalik, qulaylik va har bir detallar biz uchun muhim. Siz o'zingizni doimo ishonchda his qilasiz. Sog'liqni saqlash turizmida katta tajribamiz bilan har yili minglab bemorlarga muvaffaqiyatli xizmat ko'rsatmoqdamiz. Sifatli, ishonchli va qulay tibbiy xizmat uchun sizni Avisenna xalqaro kasalxonasiga taklif qilamiz.